Green Life korporatsiyasining Omega 9 mahsulotini sizlarga tavsiya qilmoqchiman, o'rtoqlar. Judayam foydali mahsulot, Germaniyada ishlab chiqariladi. Xitoycha yozuvlarga e'tibor bermaysiz, chunki Xitoyda qadoqlanadi. Aytib o'tganimdek, foydali tomonlari judayam ko'p. Birinchi navbatda immunitetni yaxshilaydi, miya faoliyatini, xotirani yaxshilaydi, ko'z ko'rish qobiliyati, ya'ni зрение si anchagina ko'tarib yaxshilab beradi. Qandli diabet, ya'ni сахар da ham anchagina samarali, energiya beradi sizga, charchoqlarni bartaraf qiladi, qolaversa qarish jarayonini ham sekinlashtiradi. Bu kabi foydali jihatlar juda ham ko'p. Hozir hammasini sizga sanab bera olmayman, lekin ishontirib aytishim mumkinki, muntazam ravishda iste'mol qiladigan bo'lsangiz, ana shu samarasini, foydasini qisqa fursatda sezasiz. Men Jahongir Olimov, Green Life korporatsiyasining Omega 9 mahsulotini sizga tavsiya qilaman.